Qadrli muxlis, siz noma dasturni tinglayapsiz. Loyihamizni adabiy maktublar bilan davom etamiz. G'ofur G'ulom tojik shoiri va adiblarini o'ziga juda yaqin tutgan. Sadriddin Ayni va Lohutini o'ziga ustoz deb bilgan. Tojik fors tilini yaxshi bilganidan Rodaki, Saadi, Hofiz Shirozi, Jomi, Bedil asarlarini o'zbek tiliga o'girib, nuqtadon fors shunos degan nom olgan. G'ofur G'ulomning tojik shoirlarga javoban yozgan maktublari alohida ahamiyatga ega. Chunonchi, uning ustozi Lohutiyga yozgan maktubida shunday satrlar bor. Assalomu alaykum muhtaram birodarim va muazzam shoir Lohuti. Fuzuli musaddasiga yozgan nazirangiz adabiyot muxlislariga manzur bo'ldi. Sehr ofarin mazmun va ohanglaringiz xonandalarning dilnavoz ovozlari ila jamuljam bo'lib, O'zbekistonning lojuvard osmoni gumbazida jarang bermoqda. Xususan biz shogirdlaringiz uchun sizning ustadona satrlaringiz ijod yo'lidagi sarmashqlarimizga namunadir. Muhtarama bonu va inim damirga salom va ehtiromimni yetkurgaysiz. O'z navbatida Lohutiy ham o'zbek xalqiga murojaat qilib she'riy maktublar yo'llaydi. Albatta, bu maktublar ikki qardosh xalq ijodkorlari orasida adabiy aloqalarni mustahkamlaydi. G'ofur G'ulomning mashhur tojik adibi Sotim Ulug'zodaning maktubiga javoban yozgan nomasida shunday satrlar bor. Tojikiston akademiyasi tashkil topmoqligi va unga Hazrat domlaning rahbar bo'lmoqliklari biz uchun ham sharaf. Kamolga yetgan Tojikiston ilmi va ma'rifati kundan kunga rivojlansin. Uy ichlaringiz sog'omonmi? Men bu yerda tinchomonman. Tez-tez maktubi uslubingizni o'qimakni orzu qilaman. Sizga va siz orqali butun do'stlarga behad salom va ehtirom. G'ofur G'ulom Mirzo Tursunzodaga yozgan maktubida Sadriddin Ayniyning 80 yillik yubileyi ishtirokchilariga tabrik xatini o'qib eshittirishni so'ragan ekan. Muhtaram do'stlarim, qarindoshlarim, tojik va o'zbek adabiyotchilarining ustozi, hozirgi zamon klassigi Sadriddin Ayniyning tug'ilganiga 80 yil to'ldi. Siz mening faqatgina qalamkash do'stlarim emas, balki qon qarindosh do'stlarim, birodarlarim bo'lgan kishilar shu ulug' istixomga yig'ilib, Zulli Sonayin ustod klassigimizning munosib xotirasini tantana qilmoqdasiz. O'zbekiston Fanlar Akademiyasining zarur topshirig'i bilan band bo'lganim uchun o'z muallimim, uzoq yillik qadrdonim, farzandlarimiz aziz bobosining bu shodiyona to'yiga shaxsan ishtirok eta olmadim. Va bu yerga yig'ilgan do'stlarimning chehrasida ulug' ustodning siymosini yana bir bor ko'ra olmadim. Bu ulug' adibning asarlarini yer kurasining 5dan 1 qismi, xususan butun sharqda, Yevropadagi demokratik respublikalarda o'qimagan, uzoq yaqindan bo'lsa ham o'zini tanimagan kitobxon kam. Uning she'rlari, dostonlari, romanlari bir zabardast olim, xususan har ikki og'a ini xalq tojiklar va o'zbeklarning adabiyot tarixlarini, tarixiy adabiy bisotlarni ravshan qilib berishda qilgan xizmatlari kattakon bir xazinadirki, bu asarlar bilan bu yerga yig'ilgan oshnalarimizning ko'pchiligi tanish. Uning ko'p asarlari bizga yoddoshdir. Men u bilan faxrlanamanki, ustodning mening nomimga yozgan bir talay maktublari va mening uyimda yozgan she'r, dostonlari, foto hujjatlari O'zbekiston Fanlar Akademiyasining adabiyot muzeyida jilolanib turadi. Yaqin fursatlarning birida bulardan Tojikistonga foto nusxa yuborish xotiramda barqarordir. Men shu bilan faxrlanamanki, ul kishi Toshkentga kelganlarda albatta mening xonadonimga o'z uylaridek tashrif buyurardilar. Men ham o'z navbatida Samarqandga yo Dushanbega borganda ustodning xonadonlariga ziyorat qilgani, dars olgani borar edim. Bu yerda mening do'stlarim Mirzo Tursunzoda, Sotim Ulug'zoda, Rahim Jalil, Dehoti va boshqalar bo'lsalar kerak. O'zbeklar bilan tojik adabiyotchilarining yaqin do'stliklari ulug' ustodlarimiz Jomi va Navoiyning do'stliklaridek chin va samimiydir. Bu do'stlikning yana rivojlanishi mening orzuyimdir.